Ahvol juda ham og'ir. Tezroq kel do'stim. Juda ham qo'rqib ketyapman. Qidirib ketibdi. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Bilmagandim-ish. Qancha vaqtdan beri yotibdi bu? Do'stim, iltimos, menga yordam ber. Qo'shnilar ko'rib qolmasin. Qo'shnilar ko'rmasin. Bo'pti, tezlashib o'tir. Uf, qadana qara. Tezlashtir. O'tir. Menga qara Oybek, menimcha buni qutqarib qola olamiz. Nima? Iloji bormi shuni? Yaqinda qisar apparat olib kelgan. Eshitgandim. Kimdir uni qutqarib qolgan. Bizniki ham qutqariladi, xudo xolasa. Unda qayda? Nimani kutib o'tiribsan? Shu apparatmi? Bu apparatga solsak, titpisini chiqarib tashlaydi-ku. Qo'y undan ko'chaga tashlaveraylik. Bolalar, xavotir olmanglar. Bundan og'ir statsiyonarga kelganlarni ham qabul qilganmiz. Xudo xohlasa, hammasi zo'r bo'ladi. Tayyormisizlar bolalar? Bo'ldimi? Albatta. Mana. Xatlaringdan aylanay. Yana yangi bo'lib qolibsan-ku. Hidlaring ham zo'r bo'pti. Oydan chiqamizlar bolalar. Mana bitta nomer yozyapti, 99 941 06 telefon qilsang, uyingda yo'qolgan nima narsalar bor ekan?